Assalomu alaykum, hurmatli Nodir Yudo xaridorlari. Nodir Yudoda bahorgi nimalar bor, ko'rsatib o'tamiz. Плащёвка ishlari, сетка, razmerlari 46 razmerdan 54 razmerga bemalol tushadi. Orqalarida hammasini цвет lari, расцветка lari juda ham ko'p. Manekinda turish holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Tegi прямой, tegi rezinkali xillari. Xuddi shuni великан razmerlari ham bor, xilma xil variantda. Ular 400 ming so'm. Adidas Montanalarimiz ham xuddi shunday 20 xil variantda, цвет lari, har xil цвет lari bor. To'rttadan цвет lari, razmerlari 48 razmerdan 58 gacha bo'lgan razmerlari, narxi 250 ming so'm. Bu yoqda Lycra Adidas ko'rishlaringiz mumkin, xilma xil variantda. Bular ham xuddi shunaqa narx, 250 ming so'mdan. Hurmatli xaridorlar, mana bahor yaqinlashishiga, ro'za Ramazon boshlandi. Xudo xohlasa, mana shu yeng kaltalarni faqat kichikroq razmerlar qolgan, 50, 48, 52 razmerlar, narxi 250 ming so'm. Turkiya, Xitoy, Big Life fabrikani mahsulotlari. Великан razmerlarimiz ham bor. Adidas Montana xilma xil variantda. Bular narxlari 280 ming so'm. Kelaverasizlar do'konga, xudo xohlasa, razmerlar bemalol, hammasidan xilma xil расцветка lari, mana ko'rishlaringiz mumkin. Har xil цвет lari bor. Uch xil цвет, mana shu modelimizdan uch xil цвет. Bir-biridan chiroyli. Magazin ichiga kelasiz. Magazin ichida 350 ming molimiz Big Life fabrikaniki. 46 razmerdan 58 razmerga bemalol tushadi. Narxlari 350 ming so'm. Har bir modeldan to'rttadan цвет lari bor. Kuyovga kimki qilmoqchi bo'lsa, xilma xil variantlar. Xuddi shunaqa xilma xil variantda молодежный roq ХБ variantimiz. Ветровка larimiz ham 350 ming so'm. Xilma xil variantda, razmerlari har xil. ХБ larimiz, mana ko'rishingiz mumkin, 400 ming so'mdan. 400 minglik variantlarga плащёвка lar, плащёвка larimiz ham xilma xil variantlari, ХБ larimiz ham xilma xil variantlari. Bu yoqda 350 minglik variantda judayam assortiment, bomba assortiment bo'ldi. Razmer 46 razmerdan 64 razmerga bemalol tushadi. Futbolkalarimiz 150 ming so'm. 150 ming so'm ko'ylak, futbolka xilma xil variantda, razmerlari terilib qolgan Turkiya mahsulotlari. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham zo'r, sifatli, original narsalar. Lycra oqarmaydigan, bo'zarmaydigan variantlar, xilma xil variantda ko'rishlaringiz mumkin. Videoda hozir ko'rsatib o'tirmayapmiz, xilma xil variantlari. Turkiyani e'tibor qiling, sifatlari nihoyatda zo'r. Turkiya mahsulotlarimiz Efes. Toza Turkiyaniki. Razmeri 48 razmerdan 58 razmerga bemalol tushadi. Efes. Zarariga beryapman. Kelib bemalol ulgurib olib qoling. Kuyovlarga, nimalarga, sarpaga kimki olmoqchi bo'lsa, sifatlari nihoyatda zo'r, oqarmaydigan xillari. Xuddi shu tovarlarimizni bu yoqda ХБ variantlari, mana ХБ variantlari juda ham ko'p. Polsharx, polsharxni oqi, estetik Adidaslar Turkiyaniki, bular hammasi 500 ming so'm. 500 ming so'm. Nike'ni to'rt xil цвет i, Uncloud'ni to'rt xil цвет i, великан razmerlarini ham to'rt xil цвет da. Xilma xil variantda bor. Narxi 500 ming so'm. Hurmatli xaridorlar, kutamiz ham barchani Nodir Judo do'konida. Bomba assortiment bo'lgan. Hammasi bahor, yozgi tovarlar. Manzil eslatib o'tamiz: Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B 88 do'konda kutamiz.